Assalomu alaykum hammaga. Bugun Mercedes haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz. Bugungi mehmonimiz o'zim mahkam Jahongir aka oldilariga keldik. Ketdik. Assalomu alaykum. Jahongir aka yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Jahongir aka, bugun biz shu Mercedes haqida obzor olmoqchimiz. Misol uchun motori haqida, mashinangiz qanaqa, yili necha, motoringiz qanaqa, shular haqida tushuncha bersangiz. Bo'ldi, gap yo'q. Podpischiklarimizga juda qiziq bo'lyapti. Mashina W210 kuzov. Yili 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Motori esa M112 2 ob'yom modda. Motoriga keladigan bo'lsak, M112 adashmasam 5 ta modifikatsiyada chiqqan. M112 2.4 litr, 2.6 litr, 2.8, 3.2 va 3.7 ob'yomgacha chiqarilgan. 2.4 dan 3.2 gacha asosan Y klassida ishlab chiqarilgan. Shu W210, 211 da ham bor, 202 kuzovda ham chiqqan, 203 kuzovda ham chiqqan. Именно 3.7 litrli M112 motorlar asosan W220 kuzovda chiqqan. И ML 350 deb yoziladi. Kuzov nomeri W163 kuzovda chiqqan. W300 ML 350 yoziladi, lekin 3.7 ob'yom bo'ladi ularda. Xuddi 220 da ham S 350 yozilsa ham, lekin ob'yom 3.7 deb chiqqan. Asosan shunida chiqqan. Motor M112 97-yildan boshlab Mercedes eng birinchi V obrazli 6 silindr bo'ladi bu. 97-yilda adashmasam oxirrog'idan boshlab chiqqan bu motor. Endi bitta savol Jahongir aka, motoringizni qanaqa, kaprizniroqmi yoki juda yaxshimi? Misol uchun yaxshiroq tomoni yoki yomonroq tomoni, shulardan ham ana aytsangiz. Xo'p, bu V obrazli motor blok alyuminiy bo'ladi. Galofkali ham alyuminiy. Dons emas, bu hech qanaqa faza narsasi yo'q. Oddiy Sons motor. 3 ta klapanli. Boshqa Sonslarga o'xshab 2 ta klapan emas, 3 ta klapanli chiqarilgan. Dons bo'lmasa ham, lekin shu zajigani yaxshi bo'lishi uchun, yoqilg'i 100% yaxshi yonishi uchun har bitta silindrga 2 tadan svecha qo'yilgan. 6 ta silindr bo'lsa, shunda общий 12 ta svecha turadi, 6 ta bobina turadi bu yerda. Kaprizga keladigan bo'lsak, endi har qanaqa motorga qarab yurilmasa, hammasi kaprizni bo'veradi. Nima deyishim mumkin? Svechasi sal qimmatroq, 104, 111 larga nisbatan yoki M272 u ham xuddi shunaqa va obrazli 6 silindr. Bundan keyingi chiqqan pakaleli motor u Dons bo'ladi. Shunga nisbatan svechasi qimmatroq. Bobinalari sal qimmat. 12 ta svecha turgandan keyin 12 ta mushtuk ham turadi. Donasi shu 5,5-7 dollar atrofidan boshlanadi. Demak, qancha rasxodli ekan. Sal rasxodi ko'proq. No, hadeb ham buzilmaydi, lekin moy tanlaydi bu motor. Yomon moy bo'lsa, riski bildiradi. Moy ishni boshlaydi. Yaxshi moy quyish kerak o'shaning uchun. Moyga qarab yurilsa yomon motor emas. Endi har xil forumlarda men o'qiganman, plus 300 ming kilometr yurib beradi bu motor, bez kaprimon. 500 mingdan ham oshiq yuradi, faqat shu aytilgandaqa moyiga, suviga qarab yurilsa. Qanaqa moy tavsiya berasiz? Endi men dopusga qarab qo'yaman. Endi o'zingizga misol uchun har doim quyib yuradiganingiz yaxshi anaqa moy. Adinol qo'yaman 10 ga 40. Probegi ko'p bo'lgandan keyin 10 ga 40 ishlatiladi. Zavod boshida yangi motor bo'lsa, 5 ga bizaga o'xshab 5 ga 30 emas, bu o'sha eskiroq motor, ya'ni 97-98-yillarning boshida chiqqan motor bo'lgandan keyin 10 ga 40 man. Endi bilishim bo'yicha men 100% 5 ga 40 uzr adashdim. 5 ga 40 shu formada o'qiganim, mana ko'p qiziqaman motor haqida. Shu 5 ga 40 moyda chiqqan ekan. Tak Mercedes-Benz 229 5 dopuskli moyda yaxshi yuradi bu. Moy tanlash shundan, dopusga qarab, misol uchun sel bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, yaxshi original moy bo'lsa bo'ldi. Xo'p, qiziqtirgan savollaringiz bor. Masalan, Mercedes bu O'zbekistonda juda anaqa desam bo'ladi endi. Bagatiroq mashina, ko'p kishini anusida xayolida. Hozir unaqa deb o'ylayman.
Ya, hozir unaqa emas. misol uchun men uchun o'zimda ham Mercedes bor, bilasiz. Men uchun bagatiroq mashina, что oqib yurishga deydi-ku, Ha, ha. ko'cha tilida aytganda. Komfort tomondan misol uchun aytaylik, buni nima desam, pulga davay, keling taqqoslaymiz. Holatiga qarab narxi o'zgaradi. Misol uchun restyling 8 mingga ham topasiz, 9 ming dollarga ham, 10 ming dollarga ham restyling topishingiz mumkin, 15 mingga ham bor. Misol uchun restylinlar holatiga qarab Gentra yoki Cobalt puliga yaxshi holatdagisini olib haydasa, men o'ylayman, unaqa hadeb buzilaveradigan yoki bo'lmasa olasan ustaxonadan boshing chiqmaydi deb har xil mana Instagramdagi yoki YouTube'dagi videolarda kommentariy qoldirishadi-ku. Unaqa mashina emas. Hamma mashinani ishi chiqadi vaqt soat o'tgandan keyin. Lekin buni plyus tomoni plavniy sxoda deydi rus tilida aytganda. Tekislilik yurganda plavniy qo'zg'aladi. Umuman komfort juda yuqori. Shu segmentdagi narxi shu segmentga to'g'ri keladigan mashina Epga yoki bo'lmasa shu Cobalt, Gentralarga o'zi taqqoslashi o'zi noto'g'ri avvalambor. Lekin yana aytaman, shu puliga hisoblasak, menimcha bu ancha yaxshiroq mashina. Shunda ham puli bor odam oyiga допустим 300-400 dollar orttira oladigan odam haydasa, yana ham yaxshiroq. Ya'ni bezib ketmaydi mashinadan. Ya'ni har oy 300-400 dollar zapas ushlab yursin demoqchi emasman. Endi ish chiqib qolsa, соответственно, mashinani har oy ketib qolishi mumkin. Misol uchun yoki qatida ish chiqadi. Shuning uchun zapas ozgina puli bor odam haydagani yaxshi. Tushunarli. Yana bitta savolim, nima deb o'ylaysiz? Ko'p odam, misol uchun menda Instagramda, YouTube'da yozishadi, mashina zo'r deydi, lekin zapchasini topish qiyin, usta topish qiyin. Mana shunaqa gaplar bo'ladi, u gapga nima? Zapchasidan umuman hozirgi kunda umuman absolyut muammo yo'q bularning zapchasi. Motor desa motor bor, korobka desa korobka bor, misol uchun kuzov desa kuzov ham bor, kuzov ham sotiladi. Zapchasini ham hozir juda ko'payib ketgan. O'shaning uchun zapchasidan, ustasidan ham muammo yo'q. Endi faqat yaxshi ustaga olib borish kerak, ustasi ko'p. To'g'ri, Toshkent shaharda, Buxoroda ham misol uchun yaxshi ustalar ko'p. Zapchaslar ham Toshkentda, Andijonda, Buxoroda hozir почти endi hamma viloyatda deyolmayman-u. Zapchaslardan muammo yo'q. Fara so'raysizmi, bampermi, original, Xitoy, Tayvan qilib ketganlar, to'y narsasi bor. Hattoki tarpetkalargacha topsa bo'ladi. Muammo yo'q u tomonlama. Yana bir savol, O'zbekistonning yo'liga yaxshimi yoki juda zo'r? O'zbekistonning yo'liga juda zo'r. Men ham ora-orada Xorazmga yoki Surxondaryoga borib haydab kelib turaman. Yo'llarda yaxshi ancha, misol uchun juda ko'p Cobalt Gentralarni baloni yirtilib yoki bo'lmasam diska sinib ketib, yo'lni chetida turganda ham men ham xuddi chuqurlarga tushsam ham, lekin jang qimmatga tushsa amorzatorga tushaman bo'ldi. Lekin shu paytgacha mana salkam 6 yildan beri shu 2 yil haydayotgan bo'lsam, necha marta Xorazmga, necha marta Surxondaryoga borib keldim. Endi yo'llarni bilasiz, viloyatniki, Sirdaryoning yo'llari ham, Jizzax yo'llari ham dabdala chiqyapti. Bir marta ham yo'lda qoldirmagan. Eng qizig'i Samarqanddan kelayotganimda bir 3 yil oldin orqa ikkita podchimnik ketib qolgan. Salkam 300 kilometr uxlagan podchimnikni shaharga kirib kelgan. O'sha tomonlar yoqadi. Yo'lda qoldirmaydi. Baquvvat mashina. Hadovoylariga keladigan bo'lsak, hadovoylari qanaqa qimmat bo'ladimi yo arzonroq yoki necha yilda keladi hadovoy, masalan, mashinalarni o'zi? Endi men bilishim bo'yicha shu Mercedes haydaydigan tanishlardan, ustalar bilan ko'p muloqot qilib turaman. Orqa hadovoy uncha ketmaydi bularda. 10 yil spokойно yuraveradi shaharda yursangiz. Umuman